Bo'ladimi, E'zozaxon? Yo'q. Sizdanchi, Shodiyaxon? Sizlar gapga usta emasmisizlar? Mayli. Qochinglar, qochinglar, kamerani to'smanglar. Biz intervyuga olgani ketyapmiz. Sizdan intervyu olgani kelyapmiz. Bugungi safardan taassurotlaringiz. Men aytaymi? Siz gapiring. A'lo darajada, a'lo darajada. Allohga shukr, shukrlarga yetib shukr. Taassurotlaringiz bilan o'rtoqlashsangiz. Bugungi taassurotlarimdan juda ham mamnunman. 1 million pulab keldik, 900 ming qaytib ketyapti. Qarang. Kachiliklardan umuman mamnunmiz. Shu yuraklarimiz infarkt bo'ldi xolos. Davom etamiz, davom etamiz. Davom. Siz ham intervyu berishni xohlaysizmi? Kim intervyu bera oladi? Men bera olaman. Assalomu alaykum. Bugun kimlar bilan tashrif buyurdingiz bu maskanga? Siz bilan, bilan. Qanday taassurotlarni o'tkazdingiz? Zo'r bo'ldi. 5 soat uxladim, bo'ldi. Uxlagani keldingizmi? Xo'p. Siz nima deya olasiz bu haqda? Ma'lum. Voy, men taassurotlarim zo'r, shishaga chiqdim. Voy, biz adib. Siz ham gapirmoqchimisiz? Bu yerda hamma narsa 5 mingdan. Men chachalarga 10 ming so'mdan tushdim. Qoyilman. Siz nega gapira olmaysiz? Soyda ham cho'mildik. Siz nima deya olasiz? Ular faqat uyaladilar. Uyaldilar. Abanglardan ham intervyu. Abanglarga olib boring. Mikrofonni abanglar. Ularga emas, ular intervyu berdilar. Mikr gapirmoqchi bo'lganlar bor ekan. Intervyu bera olasizmi? Bugungi qarz olib qarz bermaydiganlarga nima deya olasiz? Qarz olib qarz bermaydiganlar. Siz oling. Hurmatli operator, yuring. Yuring. Yuring, yuring operator. Assalomu alaykum hojona. Bugun kimlar bilan bu